Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, hurmatli olisdagi vatandoshlar. Barchangizga bugungi 24-aprel sanasi dushanba tonglari muborak bo'lsin. Bugun ajoyib bir zamondoshlarimizdan biri bo'lgan Samarqandimizning ajoyib insonlaridan biri bo'lgan Naimjon akamni tavallud ayyomlar ekan. Naimjon akam bugun 29 bahorlarni 29 yoshlarini qarshi oldilar. Naim aka tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlar. Bugungi shukrona kunlaringiz Muhammadga ummat bo'lgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun aynan sizni tabriklamoqchimiz. Nimagaki bugun sizga bir-biridan mehribon joni jigarlaringiz, oila a'zolaringiz nomlaridan birinchi galda ayajoningiz Dilrabo opam nomlaridan, qolaversa dadajoningiz Baxtiyor akam nomlaridan, joni jigarlaringiz, mehribonlaringiz, opajoningiz Nargiza opamlar, singlingiz Iroda opam nomlaridan, qolaversa albatta turmush o'rtog'ingiz Nargiza opamlar va albatta yangamulongiz Marhabo opam nomlaridan bir-biridan ajoyib dil izhorlarini tayyorlab qo'yganmiz. Nimagaki ancha bo'ldiki ayajoningiz Dilrabo opamlar murojaat qildilarki, yangi joningiz bilan yaqinda mani ko'zimni oqib qorasi bo'lgan, ishongan tog'im, tirik qalqonim bo'lgan mani farzandimni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari. Men ham juda xohladimki farzandimni, o'g'limni quchoqlab, bag'rimga bosib tabriklashni juda xohladim, lekin o'rtamizda kattadan katta yo'llar bor, masofalar bor. Shu sababli mani o'g'limga qalbimdagi, yuragimdagi dil izhorlarimni yetkazib qo'ysangiz iltimos qilgandan, aynan siz uchun mehribon ayajoningiz albatta rosa harakat qildilarki, nima qilsakki o'rtamizda kattadan yo'llar, masofalar bo'lishiga qaramasdan o'g'lim xursand bo'lsa, kayfiyatni ko'tarsam deb rosa harakat qildilar. Qolaversa dadajoningiz Baxtiyor akam nomlaridan sizga alangalik, sog'inchli salomlar bo'lsin. Albatta joni jigarlaringiz, opajoningiz, singlingiz nomlaridan sizni tabriklayman. Nimaiki yaxshi tilaklaringiz bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshsin. Dunyoning qaysi burchagida, qaysi yerida bo'lishingizdan qat'iy nazar, har doim sizga yaxshiliklar hamroh bo'lsin. A'lo kayfiyat, xush kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Kechaman joni jigarlaringiz, oila a'zolaringiz bilan birma-bir gaplashib chiqsam, akalar, opalar, men ertaga nima deb qo'yay? Ya'ni Baxtiyor aka, Dilrabo opa, ertaga men farzandingizga nima deb qo'yay? Endi uzoqda bo'lsalar, qanaqa sovg'alar beramiz desam, bizani sovg'amiz qalbimizda, yuragimizda dedilar. Aynan siz uchun barcha-barcha yaqinlar nomidan to'rt qator dil izhori albatta oila a'zolaringiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Duolarga ochib kaftlarni, sizga tilab tillo taxtlarni. Yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Nimaiki yaxshiliklaringiz bo'lsa, albatta amalga oshsin. Endi aynan siz uchun maxsus oila a'zolaringizni talab va istaklarga binoan Nihol mukofoti sovrindori, Navo telekanalining Zo'r san loyihasining mutlaq g'olibi, birinchi o'rin sohibi, finalisti Shahzod Eshnayev kuylaydilar. Albatta oila a'zolaringiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Avvalambor assalomu alaykum Naim aka, tug'ilgan kuningizni tabriklaymiz. Ota-onangiz nomidan, barcha yaqinlaringiz nomidan mana shu ashulamizni qabul qilasiz. Buyur, sog' bo'lsin. Kelinglar davraga aziz mehmonlar, aka-yu ukalar, opa singillar, davrani keng oling ey qadrdonlar. Bugun Naim akamning tug'ilgan kuni, tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz akam, baxtingiz muborak bo'lsin, yuz yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz akam, baxtingiz muborak bo'lsin, yuz yil yashang, istaydi barcha omad yor bo'lsin. Naimjon aka, yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlaringiz, bugungi shukrona kunlaringiz, qutlug' damlaringiz muborak bo'lsin. Mana shu ajoyib bo'lgan jonli tarzdagi qo'shiqlar ham aynan siz uchun edi. Albatta yaqinlar nomidan qabul qilib olasiz. Hamisha navqiron bo'lgan azim shahrimiz Samarqand, jannat makon O'zbekiston diyorlaridan sizga alangalik, sog'inchli salomlar. Albatta turmush o'rtog'ingiz Nargiza opam bilan birgalikda qo'shaqaring, birgalikda chiroyli umrzarlik qiling, farzandlarga birgalikda bosh bo'lib yuring. Nimaki yaxshiliklaringiz bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshsin. O'zim nomidan, shaxsan o'zim nomidan, qolaversa jamoamiz nomidan ham chin qalbimizdan sizga sog'lik, salomatlik, bitmas tuganmas baxt tilaymiz. Har doimgidek sog' salomat bo'lib yuring. Albatta yaqinlar baxtiga sog'u salomat bo'lishga majbursiz. Yaxshi kayfiyat, alo kayfiyat hamroh bo'lsin. Yana bir bor tavallud ayyomlar muborak bo'lsin.
yaratgandan seni tilab tilab oldim. Sen tug'ilsang bor bu dunyoga jar soldim. Shirin joning omon bo'lsin deya yana duo qildim, yolg'iz xudoga yolvordim. Shirin joning omon bo'lsin deya yana duo qildim, yolg'iz xudoga yolvordim. Otangni bor boyligi sen jonim o'g'lim. Shu gaplarim esingda tut jon o'g'lim. Seni bergan xudoga ming shukrlar ey. Isming kabi bo'l ulug'.